Assalomu alaykum ahli YouTube. Mana hayron bo'layotgansizlar, bu tashlandi joyga kelib qolib nima qilyapsiz deb. Sizlarga bugungi videoyim juda ko'p iltimoslar bo'lganda, kanalda kommentarlar juda ko'p yozishganda, xolodilnik biznes haqida. Ya'ni xolodilnik bu ko'pchilik biladi, kimdir bilmaydi. Ya'ni meva, sabzavot nimalarni saqlab eksport qilish uchun biznes haqida mana ko'rganlaringni mana tashlandi joy. Hammajin yerlar ham ustalarini topdim. Chotki qilib hozirlarga qilingan joyga olib kelaman. Vashi dahshat. Xolodilnikni har xil turni beradi. Kerak bo'lsa gazoblokdan, sendvich paneldan, xohlasiz devorni o'zidan ish qilib, alay nima deydi? Zamonaviy qilib xohlagan pulingizga qarab, istagingizga qarab chiroyli qurib berishadi. O'zingiz xohlaganingizni xolodilnik qilib berishadi. Men hozir ataylab tashlandi joyidan olib syomka qilyapti. Mana qaranglar. Eski tashlandi joyidan olib, bitta odam harakat qilib, mana shunga hozir xolodilnik qilib qilinayotgan, qurilayotgan jarayonlarni ko'rsataman. Bir tafsilotga ega bo'lasizlar. Har doimdek aytganimdek, bu akaning nomerini, ustasini nomerini men video tagiga qo'yib qo'yaman. Akaga shuni telefon qilsalaring, Telegram'i ham bor, imosi ham bor. Qanchaga, nech pulga hamma bitishini, yo'l yo'rig'ini 100% o'rgatadilar. Kerak bo'lsa qurib beradilar. Bo'lmasam, xolodilnikni boshladik. Mana hozir danli moment qurilayotgan xolodilnik ko'rganlaringdek sendvich panel qo'yilgan. Buni har xil qalinligi bor ekan, bularda bor ekan. 5, 10, 15, 20 ligi, kerak bo'lsa penablokligi. Mana remont bo'layotgan joyga olib kelib. Mana hozir xuddi sizlar ko'rgandek joy mashit. Odamzod kirsa ovotan qilib tashlaydi. Tepani ko'ryapsizlarmi? Tepa, pas va devor sendvich qilinadi. Yerni hozirda ko'rinmay qoldi, bir Telegram kanalimga tashlagandim. Mazaka qilish nimasi bor. Ya'ni xohlasiz chiroyli qilib, xohlasiz mana bo'lib chiziqlar qilingan, ya'ni arendaga bersangiz ham o'sha joy belgilanadi. Chiroyli qilib mazaka qilib berishadi. Betonli mazaka, ya'ni o'sha muzxonani nima temperaturasini ushlab turish uchun o'sha sendvich tepaga, pastga yoki penoblokdan qilinadi. Hozir endi bu remont bo'layotgan joy. Hozir o tepalarga agregatlar qo'yiladi. O'sha muzlatib turadigan, temperaturani vaqt turadigan. Hozir u tomonga ham bir ko'rsatib o'taman. Mana aytganimdek, уже tayyor xolodilnik. O'zi to'g'ri normalniy sovuq ekan, matam. Hozirgi kuzgi mavsumda pishgan kartoshkalar saqlanyapti. Men aytayotgan agregatlar mana uni ikkita bitta o'sha mo'ljallangan, o'sha kvadraturasi bor ekan, ob'yomga qarab turib, ana shu narsasini qo'yib berishar ekan. Bitta ikkita bor ekan, mana bu tomondan ham ikkita. Mana ko'rganlaringdek, shu o'zimizni eksportga ham, o'zimizda bozorga ham ehtiyoj sifatida kartoshka, piyoz. Hozirgi endi bu kuzgi mavsumlar. Lekin shunday xolodilnikni qurib berish mumkin. Misol uchun meva sabzavotlarni muzlatsangiz muzlatadigan qilib berishar ekan. Ya'ni to'xtaylar bunday o'tib olaylik. Mana shunday bo'lsa, ya'ni mana shu ko'rgan xolodilniklaringda siz gilos, qulpini saqlanmaydi-yu, gilos, o'rik, meva-chevalarni, go'sht mahsulotlarini muzlatib qoladigan holatda qilib berishar ekan, chotki qilib. Ya'ni mana hozirgi nima deydi, gilosni arzonlik, nima deydi, boshqacha qilayotganda sezon bo'ladi-yu, dehqonlarimiz sog' bo'lsin, ilohiy tinch bo'lsin, hammalari chiroyli qilib yetishtirib bergandan keyin ular pishgan paytda arzon sotishadi. Misol uchun nima? O'rikni arzon paytda olasiz, chiroyli qilib xolodilnikka qo'yasiz. Mana olasiz, arendalarga beraverasiz. Qo'yganingizdan keyin o'rikni boshida siz misol tariqasida 1000 so'mdan sotib olsangiz dehqonimizdan, xolodilnikka qo'yib qo'yganingizdan keyin u narsani 4 oy, 5 oy saqlaganingizdan keyin eksportga chiqarayotgan paytingizda kami 10 baravar, kami 10 ming so'mdan chiroyli qilib eksportga chiqarasiz. Xolodilniklarning o'zining qurilish qoidalari bor. Kamazda kirib, misol uchun batga ham o'tni ko'rsalang, fura eshik tagigacha keladi. Ya'ni sirazu xolodilnikdan mahsulot muzxonadan sirazu furani ichiga upagovka qilinadi, o'raladi, ketdashi eksportga. Qozog'iston, mana Qirg'iziston, hozir eksportlar rivojlandi. Tojikiston,
Rossiya davlatlariga mana shu o'zimizni O'zbekistonimizning yurtimizda pishgan meva-chevalarni saqlab turib jo'natsa bo'ladi. Xolodilnik biznesi ana shu tomon. Zo'r tomoni saqlab turib, arzonida olasiz, saqlab turib, 10 barobar, 5 barobar qimmat qilib sotasiz. Endi buni yana yuragi bo'ladi. Tashqarida turar ekan bu narsani, ya'ni hali bilasizlar, xolodilnikda qilib turadigan narsasi bu narsa ham bor ekan bunda. Bu tashqarida turar ekan. Uni ham oxirida ko'rsatib o'tib ketaman. Mana kichik kattalashtirib. O. To'rtta agregat aytganimdek. Polnisi hozir kartochka bosib berishdi, kuzgi kartochkalar, mana kuzda bosilgan kartochka hozir mana 5 oy bo'lyapti. Kartochkaning narxi ham bo'lyapti. Lekin mana saqlanib, so'zi nimalar bor qishki mavsumda. Ya'ni bahorda nima bo'layotgan paytda bilsalar hamma narsa qimmat bo'ladi. Endi yo'qchilik paytida kartochkani olib chiqib sotasiz. Devorlar o'sha aytganimdek sendvich. Ya'ni muzlatirilgan issiqlik temperaturani ushlab turadigan. Yerlar o'sha mozaika. Bo'lmasam hozir uni nima deydi, yuragi. Xolodilnik yuragini ko'rsataman. Gapirib ketavering. Germaniyaning mahsuloti Xitoyda teriladi. Mahsulot Bitzer nomlanadi. Bularning markasi Bitzer solani bu 40 talik, 30 talik bo'ladi, 20 talik bo'ladi, 15 talik bo'ladi, 5 talik bo'ladi. Bular ham minusovoy ham plisovoy qilish mumkin. Masalan, meva sabzavotga qilish mumkin, go'sht va go'sht mahsulotlarini saqlash mumkin. Mana shunaqa nima agregatlar. Agregatlarda 100% garantiya beramiz. 100% garantiya emas, 1 yil garantiya beramiz. Ishlashiga 1 yildan keyin biz 1 yilgacha garantiya berganda, ikkinchi yiliga o'zi mayda chudalar, lekin 5 yilgacha ishlab turishiga biz kafolat beramiz. Chunki praktikadan o'tgan bu narsalar. 15 yildan beri mana shu texnologiya bilan shug'ullanamiz. Ha, bir narsa joy buzilib qolsa ham o'zimizda bor, tuzatib. O'zimizda bor, nimada? Alloh asol o'rasin, bu ham osh. Endi bu kechqurun tushirdik. Bu mana hali yangi. Endi bu boshqacha varianti. Biz buni 6 oy oldin kelgandik, hozir nimalar zamonaviylashib, hozir nima ham agregatlar ham boshqacha, haligi nima deydi, innovatsion g'oyalar bo'yicha texnologiya o'zgarib, tevaga nima qiladi bular. Kattalashib, bir ekonomishni bular. Lekin ancha-muncha tokda ekonom qiladi. Misol uchun, hali bu nimalardan bo'lsa, svet yo'q bo'ladigan bo'lsa, 2 soatgacha o'zini nimasini ushlab turadi. Holatini ushlab turadi. 2 soat, 3 soatgacha ushlab turadi holatini. Lekin har bir joyda hozir respublikada svet o'chishlar muammosi hal bo'lyapti. Lekin buni kerak bo'lsa 5 soatgacha biz o'zini holatini ushlab berishga biz kafolat beramiz. Mana ko'rganlaringdek, xolodilnik biznes haqida ham videoni qo'ydim. Yangi takliflar bo'yicha ham videolar bo'ladi. Quruq mevalar. Ya'ni mana shu akaga telefon nomeriga aloqaga chiqsangiz, sizga biznes, xolodilnik biznesi bo'yicha 100% o'sha yo'l-yo'g'ini, оборудованиясini, qurilishini, hamma yo'g'ini o'rgatib berib ketadi. Kerak bo'lsa qurib berib, chiroyli qilib qo'yib berishadi. Qaysi mevani qaysi temperaturada saqlashni ham bularda hamma yo'q, endi yozilgan, ro'yxati bor, o'rgatib ketishadi. Ya'ni shu biznes yo'nalishi bo'yicha bular bilan murojaat qilsangiz, hali xato biznes expert nima deydi? Biznes problemalar yo'q. Shart mo bo'lsa bo'ldi, qolgan hamma narsa ish sirasi hal bo'ladi. Xohlagan ob'yemingizda katta, kichkina, uy sharoitida hammasini ish qilib bersa bo'ladi. Har doimgi aytgandek, nomer pastda. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, men bilan birga qoling. Biznes loyihalar bor.